Kollagen terimiz, suyalarimiz, tishimiz, ichaklarimiz uchun juda ham foydali. Bugun kollagenga boy suyak sho'rva yoki suyak sho'rvani gelga aylangan ko'rinishini tayyorlaymiz. Bu gelni har xil ovqatlarimizga qo'shib, taomlarimizni kollagen bilan boyitishimiz mumkin. Kollagen gelini tayyorlash uchun bizga mol oyoqlari yoki qo'y oyoqlari kerak bo'ladi. Oyoqlar tozalangan bo'lishi kerak. Yuvilgan oyoqlarni qozonga solamiz va ustidan toza filtrlangan suv quyamiz. Suyakdagi minerallar, mikroelementlar suvga yaxshi chiqishi uchun suvga 1-2 osh qoshiq tabiiy olma sirkasi yoki tabiiy uzum sirkasi qo'shamiz. Agar tabiiy uzum sirkasi yoki tabiiy olma sirkasi bo'lmasa, unda 1 osh qoshiq oddiy sirka solamiz. Sirka qo'shganimizdan keyin suyakli suvni yarim soat, 1 soatga xona haroratida qoldiramiz va olovni yoqmaymiz. Yarim soat, 1 soat o'tganidan keyin olovni yoqamiz, suvni qaynog'iga yetkazamiz va o'rta past olovda 4 soatdan 12 soatgacha qaynatamiz. Sho'rvani pishirish paytida juda ham ko'p hidi chiqadi. Agar bu hidi chiqishini xohlamasanglar, unda sho'rvani multivarkada pishirsa bo'ladi. Agar multivarkada pishirilmasa, unda oddiy qozonda pishirsa ham bo'ladi. Bemalol o'xshab chiqadi. Faqat hidi chiqadi. Hidi yoqmasa, unda 4-5 soat qaynatsa ham bo'ladi. Bu sho'rvani qancha uzoq qaynatsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Mani sho'rvam 10 soat qaynadi. Endi sho'rvaga tuz qo'shish kerak bo'ladi. 10 soat qaynagan suyaklarning sho'rvasi mana bunaqa ko'rinishga keldi. Men bu sho'rvani odatda 2 marta qaynatib olaman. Birinchi martasi 10 soat, ikkinchi martasi 10 soat. To'xtamasdan 20 soat qaynatsam, baribir uyga hid bo'lib ketadi. Shuning uchun 10 soat qaynatib, sovutib, keyin yana 10 soat qaynataman. Bu suyak sho'rva kollagenga juda ham boy bo'ladi. Uni o'zini ichsa bo'ladi yoki undan xolodets tayyorlasa bo'ladi yoki bo'lmasam uni sovutgichga qo'yib, ozgina-ozginadan boshqa taomlarga qo'shsa bo'ladi. Sho'rva tayyor bo'lgandan keyin uni suzib olish kerak bo'ladi. Suzib olingan sho'rva sovigandan keyin sovutgichga qo'yiladi. Bunaqa sho'rva sovutgichda gelga aylanadi. Qozon ichida suyaklar bilan birga ozgina sho'rvasidan ham qoldiramiz. Chunki suyak ustidagi terisini sho'rvasi bilan aralashtirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Suyakni qoplagan teri ham juda ham foydali joy hisoblanadi. Shuning uchun uni tashlab yubormaymiz va uni suyak sho'rva bilan aralashtirib xolodetsga o'xshatib qo'yamiz. Buni mazasi xolodetsga o'xshab ketadi, lekin xolodetsdan ozgina farq qiladi. Sho'rva sovigan bo'lsa isitib olamiz, chunki sovigan sho'rvaga ziravorlar qo'shsa bemaza bo'ladi. Shuning uchun uni isitib olamiz va lavr yaprog'i va ezilgan sarimsoq qo'shamiz. Tuzini ko'ramiz. Tuzi yetarli bo'lmasa, tuz qo'shamiz. Endi suyaklarni terisidan ajratib olish kerak bo'ladi. Oyoqning ichida mayda suyaklari ham bo'ladi. O'shaning uchun ahamiyat berib, har bitta suyagini chiqarib tashlash kerak bo'ladi. Suyak ichidagi iliklari ham ajratib olinadi. Iliklar ham juda foydali hisoblanadi. Suyakni teridan ajratishdan oldin qo'l tabiiyki yaxshilab yuviladi. Teri suyaklardan ajratilgandan keyin mayda qilib kesilishi kerak. Bunda oshxona qaychisidan foydalansa bo'ladi. Maydalangan terini sarimsoqli sho'rvamizni ichiga solamiz. Men suyaklarning ichidagi iliklarni ham qo'shib sovordim. Sho'rva sovigandan keyin sovutgichga qo'yiladi. Sovutgichda turganda bu sho'rva gelga aylanadi, ya'ni xolodetsga aylanadi. Kollagenga boy sho'rvamiz tayyor bo'ldi. Sovuqda sho'rva gelga aylanadi. Teri aralashtirilgan sho'rvani ovqat o'rnida, taom o'rnida yesa bo'ladi. Kollagenga boy taomlar iste'mol qilib yurish terini chiroyli qiladi, ichaklarni sog'lomlashtiradi. Agar tish sezuvchan bo'lib qolgan bo'lsa, xuddi shu tayyorlagan kollagenli taomimizni 3 kun iste'mol qilinsa, tishni sezuvchanligi
ancha kamayadi yoki yo'qoladi. Bu sinalgan. Bugungi retsept hamma uchun foydali bo'ldi deb umid qilaman. Keyingi video lavhalarda ko'rishguncha, xayr!